Hozirgi zamondachi? O'tgan siz o'sha degan davrlar Hozirgi gapida bu. Hozirgi zamon. Hozirgi zamonda ayollarni siri ham qolmadi, Chingiz bobo. Chiroyli bo'lib ketgan, ko'zimga shunday ko'rinadi. Hozir bir minut. Rahmat, Chingiz bobo. Hozir bir minut, bir minut, bir minut. Hamma layk bossin, balkon ketdik. Hamma balkon layk bosamiz. Hamma layk bossin, ketdik. Layk bosinglar, balkon, bu nima ahvol? Hamma layk bossin, layk bosamiz. Layk bosganlar, от души rahmat. Ha, sizni oldin Azizxon aka bilan o'ynadim-da, Chingiz bobo. 3x balkon. Chingiz bobo, Oh, sizdan oldin Azizxon aka bilan o'ynasam qaribsiz deydi. Наоборот, yosharganman, to'g'rimi? To'g'risini ayting faqat. Qani? Asal bo'lgansiz. Biz sizga gap aytaman, qarang. Vino qanchalik darajada Rahmat. uzoq saqlansa, vino shunchalik darajada narxi oshar ekan. O'laydi, o'laydi. Analib ketaydi. Rahmat, nima? Sizni ko'rsam xursand bo'laman. Efir ochganingizda Nigina bilan o'ynayotgan ekansiz. Bo'shab qolsa ulanaman deb qo'ydim. Siz rahmat. Eski qadrdonimsiz baribir. Joningiz sog' bo'lsin. Kasal bo'lmang, sog' bo'lib, o'ynab kulib yuring, aymi? Rahmat, rahmat. Понятка si bu boshqachada bu qizchaning. Bola layk Juda bosamiz. ham yaxshi insonsiz, Chingiz bobo. Yaxshi. O'laydi sizga, o'lib qolaydi. Men yaxshi odam emasman, просто sizni sevaman. Rahmat meni sevganingiz uchun. Rahmat, jannatga oshiqman. Ikkita gul beringlar, balkon. 3x og'alarim. Ikkita gul, balkon ikkita gul. E'tibor beringlar. Telefoniga qarab o'tirdi, mayli men ketdim deb chiqib ketdi. Telefonda nimadir unga katta давление berilgan. O'yna bilasan. Do'st rahmat. Bitta gul balkon. Erosh rahmat. Kimga, Chingiz bobo? Niginaga давление berishdi hozir. Guli, sir bo'lmasa agar eng sevimli taomingiz qanaqa? Qarang, hozir sizga ko'rsataman. Ne qarab o'ylab turish boshqa. Mana qarang, Andijoncha devzira osh hozir yedim. Mana tuxumlari, kavartaylari, mana sirli go'shtlari bilan qazilari. Oshni yaxshi ko'raman. Osh bo'lsin. O'zingiz nima pishirasiz o'zingizni qo'lingizdan? Marketda sotib olingan narsa emas, o'zingizni. O'zimni qo'limdanmi? Hamma ovqatni qila olmayman. Endi yeydigan bitta o'zim yashaganimga jicha nimada, Chingiz bobo? Qo'li gul. Молодец. 3x balkon. Amerikaga ham borib keldingiz bir orada? Yo'q, Amerikaga qanday borib kelaman men, Chingiz bobo? Amerikada bormadingiz? Ko'rdimki sizni Parijlarda yuruvdingiz. Tishizdami, Chingiz bobo? Buonasera, buonasera. Italyancha muzikalar bilan. O'g'la. Siz bitta, u bitta rosa. Ha, Chingiz bobomi? Chingiz boboga tegaverardim, o'rtoqlar. Yaxshi inson. Menga yoqadi Chingiz bobo, rosa yaxshi odam. Bu qiz zo'riga loyiq. Bu qizni it bo'lishga ham yaramayman. Unaqa demang, Chingiz bobo, bilasiz, hurmatdasiz. Juda yaxshi odam Chingiz bobo. Uylanasizmi? O'g'ala, bitta chiroyli like bosinglar. Qartdan o'ynaymizmi yo'qmi siz bilan? Прикольный dan o'ynaymiz, bo'pti. Прикольный, ya bundan keyingi raundda. Прикольный dan. Bo'lmasam men Hozir sevgi izhor qilib qo'yaman, hozir bir aylanib kelay, ancha o'zimga kelib olay, keyin kelaman, хорошо? Xo'p. Qiling izhor sevgi, Chingiz bobo. Bitta shuni aylanib kelay, degan joyiga kelay, kelaman, хорошо? Mayli. Mayli, Chingiz bobo. Rahmat. Nima? Qandaysizlar? Ey.